Hamiga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamol Ochilov. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekdamiz. Shoim ko'prik mashinasidagi yetuk bo'g'oz sigirlarni ko'rsatib o'tamiz. Kelaverasizlar, hamiga omad. Kelib, mana olib ko'rasizlar. Bugungi sanamiz hurmatli tomoshabinlar 4-aprel haftaning yakshanba kuni. Videorolikni boshladik. Hurmatli do'stlar, videorolikni boshladik. Mollarni eng zorlardan kepti ko'rib turganlaringizda bu hozir Halilbek fermasidamiz. Tak, bu sementalmi? Ha. Sementala? Sementala. Sementalni ham eng vishi sortlardan ko'rib turganlaringizda bu juda boshqachasidan ekan. Bu sut yo'nalishigami yo go'sht yo'nalishimi? Sut yo'nalishiga. Sut beradimi? Ha. Tak, bu ikkinchi qorin bo'g'oz yetuk. Ha. Buruvaringcha kim oldi? İkinci qoringa bo'g'oz ekan hurmatli do'stlar. Yetuk. Nechta sut bergan ekan birinchi qorinda? 35 ta. O'z jonivorni qarang, turishini. Ey, qaytaring. Bu o'ta boshqacha ekan lekin, bormi? Sigirlar sultoni dedi. Sigirlarning sultoni. Haqiqiy zo'ridan. Behazir gap, bormi? Agar bu haqiqiy o'sha sut va go'sht yo'nalishi bo'lsa, agar zo'r. Agar go'sht o'z bo'layotgan bo'lsa, bo'lmaydi. Onlarni tekshirib olishadi. To'xta davom. Cho. Davom qarang. Tang. Xo'p, bu molimiz ikkinchi qorin bir oyda tug'adi, bo'ldi, to'xtang aka. Molni yaxshilab ko'rsatib ber, qaytarib o'tiring. Ay, turing, turing. Turasizmi? Tak. Pul qancha desmi? 30 million so'ramiz. 30 million kami bor, ha? 30 million so'm kami bor ekan, hurmatli tomoshabinlar. Bu yetuk bo'g'oz 20 ta sutiga berasiz. Yo'q, 25 taga olasizlar. Ha, 25 taga berasiz, ha? Mol sifat bor. Mol sifati ko'rib turganlaringizdek sapa sog'lom. Yeti boshlari zo'r. Tanalari toza, chotki molona. Tanniq. 30 million so'rayapsiz, kami bor. Kami bor. Kami bor. Bo'ldi, boylar. Bir oyda tug'adimi bu? Bir oyda, nari beraman. Bir oyda tug'adi. Mana ostalarini ko'rib qo'yasizlar. Molga gap yo'q, ko'rsatmasan. Vashi zo'r ekan mol, bor, kiyik. Narigisini olib kelgandingina. Kiyik mol. Tak, ikkinchi molimiz chiqib kelyapti hurmatli tomoshabinlar. Buni bu sementalga nimadir chachishgan u bu, galishten. Galishtenga semental chachishganga o'xshayaptida bu. Nemis toza deyapsiz, ha? Nemis toza ekan. 40 ta sut bergan ekan hurmatli tomoshabinlar. Burvaring ekan. Yon boshini ko'rib oling. Qorang, yorqroq bo'ladi, ha, tiniq bo'ladi. Tak, bu 40 ta sut bergan ekan. Hozir ikkinchi qorin bo'g'ozding, ha? İkinci qorin bo'g'oz. 900 kilo, 800 kilo jivoy bes bor. 900 kilo, 800 kilo jivoy besiga. Puli qancha ekan? 30 million. Bu ham 30 million, ha? Qorang yo'q qolyapti, sal burvaring chaka o'taqa. Tak, ana. Mol. Bu yorib olib chiqib, olib ketasmi? Ha, ana shaqa olib chiqmaning chaka bir yorib. Yomg'irga bir chiqsin. Cho. Orqalarini, yurlarini ko'rsinlar. Mol katta mol ekan. Yomg'irga bir chiqsa chiqsin endi shu molimiz. Yomg'ir yog'ayapti, hurmatli tomoshabinlar. Agar bu yorug'da ko'rsatib berardik. Ha, sekin. Ana molni yerlarini. Ana endi molni ko'ringlar mana. Tak, mol juda ham katta mol. Yerlari uzun. Mana. Bunaqa molni kamdan kam uchratasizlar? 35 litrga beramiz. 35 litr sutiga berar ekan. Hozirgi paytda 30 million so'ralyapti, kam bor. İkinci qorin, ha? İkinci qoringa bo'g'oz. İkinci qoringa bo'g'oz. Bir aylantirib o'ring, ashta yurgizib aka. Endi qayerga yurgizib aylantirib. Ana mol. Bunaqa mol kamdan kam uchraydi. Fermalarda ham bor, endi Halilbek fermasiga kamdan kam keladi bu. Tak. Halilbek yo'q, bilaman. Sizga kuni yaqinda nemislar keldi, sotib oldingiz. Yaxshi zo'r mollar keldi. Ular olib kirsak, qani orqalarini yerlarini bunday qilib yomg'irga chiqamiz mana. Mana qop kelin, bu yoqda olib kelin bitta. Mana bu yerdan kirib keting. Mana bu yerdan kirib keting, orqasidan olamiz. Mol o'ta sifat ekan, hurmatli do'stlar. 27 ga bitadimi Halilbek? Yo'q. Nega? 28 qilishdi. 28 qilyapti, bermayapsizmi? Yo'q. 28 million so'mga bo'lyapti. Bermayapsiz. 35 ga beramiz. O'x, sekin. Bu mol katta mol, hurmatli do'stlar. Bu mol juda ham katta mol. Agar bu bo'g'oz olib yetilsa ko'ravering bu molni. Ha, yelilar to'lishib sutga kirib ketsa, ana keyin tomosha qiladigan mol bo'ladi bu. Haqiqiy havas qiladigan. Bu tarafdan olaman desang. Bora shaq bo'laveraman, shaq keyin olib qo'yamiz. Mana shaq bo'laveraman, yoniga olib qo'yaveraman. Undan tashqari
Baş gigantlar var, al ko'rasizlar. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring. Birinchi qoringa bo'g'ozlari bor, hozir keladi. Hozir mana zo'r chiqib kelyapti. Asfaldan kelinglar, ayb oldi kelaring mana shu tanamaylar aka. Bu mol Vishi sortidan, Vishi sortidan. Mana. Sekin. O jonivor. Ana. Ikkinchi qorini bu ham. Ikkinchi qoring ekan, hurmat bo'lsa mana. Tak. Narximiz 30 million. Darak kimi aka? Tolshuna shemakkan. İkinci qoran bo'lsa, ha? İkinci qoran. Yonmachasi qiling sizga, yonmachasi. Bo'ldi, shunday shu. 1,5 oy, 2 oy bor-a bunga? 1,5 oy. 2 oy bor-u, kam. Yo, 7 oydan o'tgan. 7 oydan o'tgan degan. Ata katta mol ekan anchami? Ha. Nech pul so'raysiz bunga? Bu ham 30 dollarmiz. 30 million so'm, ha? 30 million so'm ekan. Kelavering aka, bo'ldi, kelavering. Yomg'irda qolib ketdingiz aka siz. Omega 30 million so'm ha bu ham. Ha. Bu qanaqa parvoda bu? Bu ham nemis. Nemis. Nemisni zo'ri. Masha qo'yla qo'y. 2 oy bor da bunga kamida bor. Balkim endi sirasi yelin savorsa, balkim nima qilib olishi mumkin endi. Tezda tug'ish. 8 oyligi 10 kun qoldi aka. Aniq kitobini qarab oldim. 8 oyga 10 kun qolding-a? Ha. Hammasi hammasi zo'r mollar ekan lekin. Hammasi zo'r mollar. 8-9 chiqadi, deyman. 8 chiqib qoladi. 8 chiqadi. Ani simmental o'zi ham 850 chiqadi. Yuringchi o'sha simmentalni olaymi? Oxirda ham boplapsa, oxirdan. Simmental turishini qarang. Shikolad bu. Mana shu zo'r ekan simmental. Yo'q, ashkina. Hozir bitta zo'ri bor. Birinchi qorini bu? Birinchi qorini. Birinchi qorini ochiq kelyapti mana. Birinchi qoringa beramiz 25 kg. Bunlarda zo'rini olib ketdim, ma ko'rsangiz. Tak. Bu rossiyskiy, bu gallandskiy bilan o'zimizni esini chashgani bu menimcha. Olib kelaveringcha aka sen. Mana. Tak, bunisi birinchi qorin. Birinchi qorin. Oldiga sab tortib olgan ekan yomg'irdan ham. Bunga ham shu gidetib 1,5 oycha bor, ha? Qaysinga? Mana bunga. 1 oy bor, yetuk bu yelin solyapti. Yetuk. Mana yelin solyapti. Yelin solyapti, ha? Pulni qancha buni? 1 oy 25 kun 1 oy tug'adi. Bu ham shunaqa. 30. Bunisi ham 30 million so'm ekan. Tak, bu gallandskiy bilan o'zimizni mesni parvoda ishlatishgan sigirlardan, hurmatli tomoshabinlar, bu 1 oy 1,5 oyda tug'ib beradi. 30 million. Bir oy, ravona bir oy uzoq. Xudo xolasa. Mana yerini ko'ring. Yerini mana solib kelyapti. Yaxshigina solar, xudo xolasa. Jasad katta. Tak, bunisi ham 30 million so'm. Mollar tanaqadan keldi, mana kelaverasizlar. Qolganlari ham bormi ikkitasi? Ular uchta ko'rsatamiz, yuring uchta ko'rsatib. Hurmat bo'lsa, mana simmetalni ham ko'rsatib qo'yilik. Yo'q, tashqarida. Yoriq yozdi. Chu, to'xtatib turasiz. Chu. Qorangida yaxshi ko'rmay qoldi, o'shanga. O'zingiz chiqib qolasiz, tutib ketsangiz qilmaysiz. Sizlar sultoni. Tak, hurmat do'stlar, simmentalni ko'rib qo'shlang mumkin mana. Haqiqiy o'sha Vishi sortidan. Tanaqadan. Bunaqangi simmental kamdan-kam uchraydi, kamdan-kam. Tak, mana hurmat do'stlar, bu ikkinchi qoringa bo'g'oz. Ana. 30 million so'mga so'ralgan molimiz. Gide tushib bir oy atrofida tug'agan. Ey, haydamang. Aylantirib kelavering aka, bo'ldi mana. Sana qo'ydim, yo'q. Ana, haydi, ajoyib o'xshaydi. Sementalni ishqozlariga mana, yoriq yozib ko'rsatdik. 30 million so'ralyapti. 28 ga bering shu molni. Yo'q. Ey, molni qarang. Sen sultonisiz. Vacha qo'ying. Ho'p. Mana, ey, jonivor. Kami 25 tadan oshib bersa kerak endi bu, ha? 25 tadan og'irsinda 30 tadan egan. O'zi aslidan, ha? 25 tega berar ekan. Hurmatli do'stlar, hammaga omad. Hoy, tay. Arzonroqlari bor-a? Qalbek? Mana, ostida o'xshi emas. Bu yerda yana ikkita mol qolyapti-da, o'shalar chupek. Mana bunaqalari ham bor.
Bular nemis midi? Nemis. Neç pul so'rayapsiz ularga? 27'dan so'raymiz. Bular 27'dan ha? Ularni 27'dan. Hurmatli do'stlar, mana shunaqa gaplar kelaverasizlar. Hammaga omad, ishlaringiz rivoj, charchamanglar, mollaring ko'p bo'lsin, baraka topinglar. Bir-biridan qolishmaydigan mollar. Kelaverasizlar, hammaga omad.